Agar ayollarning go'shti shunaqa arzon bo'lib, zino ko'p bo'ladigan bo'lsa, chorvalarning go'shtlari qimmatlaydi. Agar odamlarning orasida hayo suvi ko'tarilsa, odamlarning yuzidan hayo suvi ko'tarilsa, ular uchun samo suvi kamayib ketadi. Bu qonun. Bu qonun. Shuning uchun haqiqiy ulug'vorlik nimada? Ana shu haqda turgan, sobit turgan ozchilik bilan birga bo'lishlikda. Ko'pchilik bilan bo'lishlikda emas. Allohning azobidan qutulishligimiz faqatgina mana shu Allohning dinini mahkam ushlagan ozchilik bilan birga bo'lganimizda bo'ladi. Albatta, bir joy bilan boshqa bir joyda farqi bor. Masalan, bir joyda g'arib bo'lsang, bir joyda g'arib bo'lmaysan. Masalan, biz yurtlarimizda alhamdulillah masjidlar serob, namozxonlar ko'p, solih insonlar ham shunday ziyoda, dinini ushlagan odamlar bor.